barchaga salom do'stlar sizlar bilan yana faktlar kanali qovoqcha kabachokning ko'pchilikka noma'lum foydali jihatlari qovoqcha kabachkining nafaqat o'z mazasi balki salomatlik uchun qoni foyda ekanligi bilan alohida e'tiborga sazovordir u organizm uchun muhim sanalgan mikroelementlarga boy bo'lib tarkibida ko'p miqdorda kaliy temir va magniy saqlaydi yaxshi ma'lumki ushbu modda yurak miya mushaklari va jigar faoliyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi qovoqcha tarkibida pektin organizmdagi suv tuzni almashuvini yaxshilaydi radionuklni tashqariga chiqarib yuboradi qonni tozalab undagi xolesterin darajasini me'yorga keltiradi bundan tashqari pektin moddalar almashuvini rag'batlantirish xususiyatiga egadir qovoqcha organizm tomonidan a'lo darajada singdirib parxezbop mahsulot sifatida nom qozongan masalan qaynatilgan kabachok bo'tqasi va udning oshqozon ichak tarkibi bilan bog'liq muammolarni mavjud bemorlarga tavsiya etiladi kabachkining kimyoviy tarkibi qandli diabet aziyat chekuvchi insonlarga a'lo darajada foydalidir ushbu kam kaloriya mahsuloti ortiqcha vazn xalos bo'lishi mumkin bob kabachkining tayyorlangan bolalar taom va turli bo'tqalar foydali darajada tarkibida antioksidant moddalar biriktiruvchi toqimlarda antioksidant moddalar biriktiruvchi toqimlar cho'ziruvchanlikni ta'minlaydi onkologik kasalliklar paydo bo'lishi xavfni kamaytiradi terda yosh bilan bog'liq dog'lar paydo bo'lishini sekinlashtiradi kabachok tashqi ko'rinishingizni sochlaringizni va teringizni salomatligi yo'lida eng yaqin yordamchingizdir u teri qarishining oldini oladi qon tomirlari mikrosekulyatsiyani yaxshilaydi terni onafsha nurlardan himoya qiladi u soch ildizini mustahkamlab uning oqarishini oldini oladi